Akalar, sizlar uchun puli arzonga 07 chiqib qoldi. Olasiz, binasiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'ying, aka, tiniqlarni chiqarib boryapmiz. Diskasini ko'rishlar mumkin. Diskalar qo'yib qo'yib, tiniq qilib, ballonlar qoraytirib berishibdi. Motor ходовойda umuman ish yo'q. Metaniga pechati ham bor. Yili 96-yil, narxi esa 1,5 ming dollar deyaptilar. Shu joyga like bosib, obuna bo'lib qo'ying, aka, tiniqlarni chiqarib boramiz. Sizlar faqat obuna bo'lib, like bosib tursanang. Do'stlaringga jo'natmasalar bo'lmaydi. Foydalanib olsin ular ham. Qo'yaversin, bo'pti. Ko'rdingizmi, uka, 700 dollar o't beryapti. Xo'sh. Qo'yib, uka, talab. Bismillahir rohmanir rohim. Nechi pul deyapsiz? Bo'lishini ayting. Bo'lish 2,5. Bo'lish 2,5. Ha. Bu Pritsepini ham beraman. nechi pul topadi bir kunda? Qaysi? Hozir bozorga chiqsa. E, 1-200 ming bor cho'ntakka. 1-200 mingdan ko'p topsa kerak hozir Ha, paytda. pritsepi bilan topaveradi 500 dollar. Ha, ishlaring to'g'ri. Motor ходовойda ish yo'q. Toch ko'raylikchi. Hozir Och. to'g'ri. Ko'rsat. Bu nevarani olib chiqibsiz bozorga? Jilla yuribdi-da. Bo'ldi. Qani motori? Metaniga pechati bor, dokumentda muammosi yo'q. Propanga ham, metanga. Havo yurmas ekan xolosda. Ha. Bo'ldi, mana. Ko'ringlar mana. Mana banol. Ko'ringlar, ballonlari yaxshi. 2008 deyapsiz. Ballonlari yaxshi. Bu kraskasi foni tozami yo? Fon Mana netta bor. Boshida bor ekan. Tegizib ber. Yurgani 328 ming yurgan. Yurgan 328 ming yurgan. Bu hozir yangisi motor bu. O'sha Yangi eskisida motor. yurgan. Eskisida 328 ming yurgan Ha, ekan. yangi hozir bu 10 motor, Простой. Простой. Bu Orqalari mana bu yashi toshib. Rosa O ana. Qarang. Metani mandan yo'qdi ekan, bilan. Ustali mana. Bemalol nima ish qilsa qilaveradi. Pritsep bor. Pritsep bor. Pritsep Pritsepi bilan 2,5 ga beramiz. Bo'ladi. Pritsepi bilan 2,5 ga zo'r bo'ldi. Pastda raqamlar qoldirib qo'yamiz. Ha. Qatni mashinasi bu. O'qshiniki. Yu generalni domenisi bor. Dokumentda muammo yo'q. Ha, yo'q. Pastda raqamlar qoldirib qo'yamiz. Like bosib, do'stlaringiz jo'natib, Toshkentga jo'natib olinglar. Sentrani olib ber shekilli, cho'ta. Sentra olma. Nexia 2 ni ola. Pastga cho'ktirib ham qo'yishgan ekan. Bu kimdan endi bu aka? Yili nechi? Yili 87. Pastga top toza. Tekshirtirib olaveradi bemalol. Tonirovka ruxsatnoma bormi oldingizga? Yo'q. Tonirovka uzoqdan qaraganda tonirovkasi borga o'xshayganda. Mana. Oldi nima qorada o'shancha. Mana. Вообще ideal bo'lib turibdi ichki holatlari. Fonni ichida kraska bor ekan xolosda, tashqi toza. Qani. Bu оперативный deganda va Onda megarga любой narsa bor. Hamma yo'g'i bor. Shaharda yaylatib tratadigan shu mashina ekanda. Bu. Bitta motorni yurgizib ko'rsak bo'ladimi? Mana metanmi, benzindan? Metan. Yurgizib ko'raylik mana. Cho'kkizar bo'lib turibdi. Aka, hamma qiziq joyi narxini ayting endi bu. Ha? 2,5 ming deyapsiz. Вообще 2,5 ming deyaptilar, oz-moz kami bor. Bu jonivor. Antenasini qaranglar, bu jonivor. Pastda raqamlar qoldirib qo'yapmiz. Like bos, do'stlaringizga jo'natmasalar ham. Bu pnevma qo'yilgan, tushirib olganmisiz? Tushirib olingan ekan. Qaranglar. Xullas, do'stlaringizga jo'natinglar xullas. Tashim puli arzon bo'ldi. Dehqonchilik, tirikchilik emas.